Free Fire haqida 100 ta fakt. Qani ketdik. O'yin 2017-yilda yaratilgan. 7-dekabr sanasida o'ylab topilgan. Hozirgi yildagi hajmi 223 megabayt turadi. Hozirda Free Fire o'yinini 1 milliard kishi yuklab olgan. Oxirgi yangilanish 27-noyabr kuni yangilangan. Free Fire o'yinini hozirda hindistonliklar va braziliyalik va o'zbekistonliklar ko'pincha o'ynaydi. O'zbekistonda Free Fire'chilar ko'proq oshni yaxshi ko'rishadi. Hozirda Free Fire yosh bolalarning o'yini deb PUBG'chilar tanqid orqasida qolib ketgan Free Fire'ga multfilm deb nom berilgan. Free Fire dunyo bo'yicha katta e-sport turnirlariga ega. Free Fire World Series eng yirik turnirlar hisoblanadi. 2021-yilda PvS finalini 5 million kishi tomosha qilgan. VS Phoenix 2022-yilda PvS chempioni bo'lgan. O'yinda Battle Royale va Clash Squad asosiy zonalar va xaritalar hisoblanadi. Har bir jang 10-15 daqiqa vaqt oladi. O'yin boshida parashyutdan sakraladi. O'yinda safe zone mavjud. Airdrop ichida kuchli qurollar bo'ladi. Revival point orqali o'yinchini qayta tiriltirish mumkin. Clash Squad 4-4 bo'lib qisqa davom etishi mumkin. Zombi mod ham bo'lib, o'yinchilar zombilar bilan kurashadi. O'yin ichida tok-tok va jeep mashinalari bo'ladi. Sportkar eng tez yuradigan avtomobil deyiladi. Tok asta yuradi, lekin qisqa joylarda foydasi bor. Mashina orqali o'yinchilarni bosib o'ldirib tashlash mumkin. M40 eng tezkor avtomat deyiladi. Ronaldo Free Fire'da mavjud bo'lgan. Wukong maymun rejimi, ya'ni charakter. Moko raqiblarni skanerlash qobiliyatiga ega. Clocktower eng qurol oladigan joylardan biri. Free Fire'da 40 dan ziyod personajlar bor. Birinchi chiqarilgan personaj Adam. O'yinda Bermuda va Kalahari va yana ko'p joylar asosiy rejimda bor.